Assalomu alaykum. Mana arkadaşlar, pistali ayronimiz xohlasa 94'lik ha. Klientlarimizga tayyor berilyapti. Beraver akajiyan. Reklamalarimiz. Xo'p, manzilimiz yana bir bor aytib o'taman. Kumidon qishlog'i, svetofor yonida. Svetofor yonida Mansurbek market. Yana ham aniqrog'i asl oshxona dunyo oshxonadan o'tganingizda 50-60 metrdan keyin xudo xolasa. Sog' bo'linglar, kelaverasizlar. Mana marojnachilarimiz ham yaxshi ishlayapti. Mana ukalarimiz, mehmonlarimiz xudo xolasa. Faqat ichish kerak.